Bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz, bugungi videoroqlamiz sizlarga Barkash Kirzoboy Mercedes Vito mashin jigalar sotiladi. Olmoqchi bo'lgan akoklarimiz videoroqlamizni oxiriga qadar kuzatib boringizlar. Barkash Kirzoboyning Mercedes Vito'ning got opiskasiga kelayotgan bo'lsa aziz obunachilar, 2006-yil, narxi juda arzon narxda. Assalomu alaykum bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz. Kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar har doimgidek Qizlobod TV kanalimizda tomosha qilmoqdasizlar. Aziz obunachilarimiz, murojaat uchun o'zimda shaxsiy telefon nomerim 902-12-42-42 telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Kimdir mashinani sotmoqchi, kimdir traktor sotmoqchi, kimdir boshqa narsani reklama qildirmoqchi, bemalol telefon nomerlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Telefon nomer navbatdagi o'chik chiqib qolsa, mana shu nomerda jigalar WhatsApp bor, telefon nomeri ishlaydi. WhatsAppda murojaat qilishlaringiz ham mumkin. Bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz, mana bugun menga bir video murojaat kelib tushdi. Bir akamız Suruç'nı Barkash Kirzoboy Mercedes Vito maşınlarını satmakçı eken bu akamızın manzili yani ki maşının manzili lazım. O maşı bana kokularımız bu ise manzili lazım obunacılar. Nohe Cülükül Tusti Hiçbik Sattı Arıp'ta eken az obunacılar. Maşın az obunacılar dizil yani ki sarılıkı yedi. O maşı bana kokularımız bu ise akımlattırlar yangi de yaptı. Bir yıllık dokümeti toluk var. Bir yıllık dokümeti yakında kılınıp da az obunacılar. Şu akamızın yüzlerinin video obzorlari bor, ya'ni ki shu mashinani polni video obzor qilib yo'natgan ichkari tashqarisini albatta video davomida qo'yib o'tib ketaman. Aziz obunachilarimiz, kengizlar imkoniyatlarsa qo'llaringizdan kelsa kengizlar jigalarimiz o'sha bitta like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlab qo'yingizlar. 65% insonlar kanalimizni besparpisa ko'ryaptiga. Qo'llaringizdan kelsa mana shu videoklarimizga parpisa degan tugmani bosib qo'ysangiz, keyingi foydali videoklarimizni o'tkazib yormaysiz aziz obunachilarimiz. Kimdir mashinani sotmoqchi bo'lsa, kimdir traktor sotmoqchi bo'lsa, kimdir qandaydir reklamasi bo'lsa, jigalar telefon nomerim aytib o'tib ketdim. Telefon qilasizlar, bog'lanasizlar. Bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz, bu mashin sotayotgan akamizni aytishiga ko'ra aziz obunachilar, mashin juda yaxshi sasiyanida deyapti aziz obunachilar. 2006-yil got sasiyasi kelayotgan bo'lsa, mashin jigalar akkumulyatorlar yangi qo'yilgan deyapti. Akkumulyator yangi deyapti. Mashin bir kalta zavodi bo'ladi deyapti. Narxi kelayotgan bo'lsa, narxi birisi 10 ming somon deyapti, yana azoblanacha yaxshi arzon bo'ladi deyapti. Olmoqchi bo'lgan akoklarimiz ham manzilda aytib o'tdik. Olmoqchi bo'lgan akoklarimiz shu ekranda ko'rib turgan telefon nomerlarga telefon qilasizlar, bog'lanasizlar. Shu insonning azoblanachilarimiz mashinning video obzorlari bor, yana ikki jigalar shu Mercedes Vito'ning video obzorlarini Telegram WhatsAppdan hozir men sizlarga jigalar tavsiya qilaman, videosini ko'rishlaringiz mumkin. Olmoqchi bo'lgan akoklarimiz ham bemalol borib ko'rishlaringiz mumkin mashinda. Marhamat. Qani unda birgalikda video obzorlarini tomosha qilamiz. Mana aziz obunachilarimiz, o'zlaringiz ko'rib turganlaringizdek, Barkash Kirzoboy Mercedes Vito mashinamiz jigalar suruchni sotiladi. Manzil aziz obunachilarimiz Nohe Jilukul Dusti Yishbek Sattorov ta aziz obunachilarimiz suruchni shu mashinalarni sotmoqchi ekan. Olmoqchi bo'lgan akoklarimiz bo'lsa, mashina haqida sizlarga ma'lumot berayotgan bo'lsak, mashina 2006-yil dizel sarilka edi. Buni kapotlarni ochib, darvozalarni ochib ko'rsatamiz albatta. Mana ichkari salonlarni tomosha qilingizlar. Albatta, azobunachilar, buni oldi sxemasiga kelib bo'lsa, oldi sxemasi 2 kishilik o'tirayotgan joy azobunachilar, o'zingiz ko'ringizlar. Chofirdan tashqari 2 kishi o'tirayotgan joy, mana o'zingiz ko'ryapsizlar. Azobunachilarimiz, olmoqchi bo'lgan akoklarimiz bo'lsa, marhamat, ekranda ko'rib turgan telefon nomerlarga telefon qilingizlar. Narxini 110 ming somon deyapti. Yana jigalarimiz albatta sizlarga juda arzon beradi aziz obunachilar mashinani. Xo'p, mana oldi sxemasiga kelayotgan bo'lsak, motorlar sxemasiga kelayotgan bo'lsak, motorlar juda yaxshi sasiyanib turibdi. Akkumulyatorlari yangi pachka aziz obunachilar. Marhamat, mana aziz obunachilar shu o'rinda mana o'zimning ham shaxsiy telefon nomerimni aytib o'tib ketayotgan bo'lsam 902-12-42-42 telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Kimdirdir mashina bo'lsa, kimdir boshqa narsani reklama qildirmoqchi bo'lsa, bemalol telefonga bog'lanishlaringiz mumkin. Mashina so'ragan odam juda ko'p olamiz degan odam, faqat sizlar mashina tavsiya qilsalaringiz bo'ldi. WhatsAppdan 2 minutlik videosi va 4 ta surati kerak mashinaning. Mana marhamat, polni tomosha qilingizlar mashinaning salonini, ichlarini. Mana shuni sasiyanida mashina olmoqchi bo'lgan akoklarimiz bo'lsa. Mashin bilan qaymagan, mashin chotka sasiyanib turibdi aziz obunachilar. Mana ichkari salonlarni ko'ringizlar, zapasnay balonlar bor.
Birinci yeri sarap yöne bulmagan ve bana uzanız kötüze kreske aziz köt kasasını tırıptı. Zavadsi kreske kreske giletken Musa. Hay nema deyimiz? Sağ olun izler, aman olun izler.